Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Azimjon TV'ning obunachilari va Sayfning obunachilari. Ustad, bugun shu ukamiz, Farruh ukamiz o'yin qo'ygan birinchi ro'ziga ustad, podeshka qilamiz. Bu ukamiz faqat yelding xizmatida, ya'ni to'y marosim bo'lsa, bemalol shu ukamizga majoz qilamiz bo'ladi. Farruh, o'zingiz tanishtiring. Assalomu alaykum, Sayfning TV'ning obunachilari va Azimjon TV'ning obunachilari. Ana biz rozga chiqganmiz Farmiga kanalda. Do'stlar, buni biletini so'rab o'tamiz. Xo'p, obshik kalistva bilet nechta dona? 200 dona. 200 dona bilet do'stlar. Bilet narxi 40 so'mmi? 40 so'm. 40 somon, somonga 40 somon. Ekranda turgan 1000 rublga 4 dona ekan. Ekranda turgan nomerda WhatsApp bilan. WhatsApp bilan nima? Shami setdi. Kartada nima chiqadi? Farruh Media. Farruh Media chiqadi. Xo'p, nechta priz bor? Obshik 40 ta. 40 ta priz bor. 200 dona bilet. Biletning narxi 40 somonga 40 somon. 1000 rublga 4 dona. Shundan nechta bilet qoldi? 150 dona. 150 dona bilet qoldi. Kechamizda 50 dona ketdi. Ha, kecha sarf bergan 150 dona bilet qoldi. Shu qavl qatnashga qilib shu bittadan bilet olamiz. 1000 rubl tashlangizlar. Ya 500 rubl tashlang, ikkitadan bilet olamizlar. Shu ukamizga podeshka qilib, endi xizmatida. Meni kanallarimda ham shu kim boshqarib jiradi. O'sha Sayfiddin TV'ni ham, Azimjon TV'ni ham, Sayfiddin TV'ni yo'lda ham shu kim bajarib jiradi. Agar bitta yarim mayda blogger bo'laman degan akokalaringiz bo'lsa, bemalol shu Farruh Mediaga telefon qilsangiz bo'ladi, ular sizlarga yordam beradi. Meni nomimni aytsangiz, yordam qiladi. Mana kanal ochish bo'lsa, boshqa bo'lsa, yordam qiladi. Mana shu kanalimni men boshqarib yurgan mana shu bola Farruh Media. Soat tega 150 dona bilet qolgan, harakat qilingizlar. Nasib bo'lsa, agar ertaga tugasa, indinga final. Final nasib ham bo'lsa, o'zim agar Moskva kechga to'p qasam, ustib qasam, o'zim borib boshlab turib o'tkazib beraman. O'tkazib bersa, nasib bo'lsa, prizlarni agar aytib o'tsak, 2 ta televizor qo'yilgan. Ha, 2 dona televizor, 2 dona duxovka, 2 dona duxovka, 3 ta velosiped, 3 ta velosiped, 2 ta ventilyator shamoqlagich, 2 ta ventilyator, 31 ta konvert 100 somon, 31 ta konvert 100 somon. Mana shuncha beramiz. Shu podelishka qilmasa bu nima kamiz. Hay, hammaga omad. Omadingiz sinab turing. Final kuni yana ko'rishguncha do'stlar. Sağ olun. Operatör Farruh Media.